Salom qizlar, men operatsiya qilayotganimga bir necha kun bo'ldi va juda ham xursandchiliklarni bo'lishmoqchiman. Men oyog'im doim britva qilardim. Tuklarim qanlashib ketgan va bilasizlarmi, как будто men testosteronim ko'pdi, tuklarim rosa ko'p chiqardi va qalin bo'lib chiqardi. Va IPL ishlatganimdan beri yaxshi ham britva qilgan ekanman, chunki mana epilatorda natijasini yanada zo'r sezyapman. Tuklarim o'sgan, lekin вообще bilasizlarmi, qiz bolali payt qanaqa yupqa bo'ladi, xuddi shunaqa yupqa chiqyapti deyman-da. Va oyog'imni mana mana tarafida umuman tuk yo'q. Mana tarafida hamma joyda bor, lekin mana joylarda уже tuklar o'smayapti. Ya'ni juda ham sekin o'syapti va o'tda umuman hozir tuk ko'rmayapti. Ya'ni o'tdan ham chiqadi, lekin hozir chiqmayapti. Va mana asosiy mana shu yerda ko'p, mana bitta bor. Ya'ni men asosiy mana bitta ko'p-da, mana bitta seriya bo'lib qolgan qizlar va aytmoqchiman, juda ham xursandman qizlar, chunki men просто o'z mahsulotimni maqtab sizlarga sotiraman, lekin ko'plar ishlatishni bilmasdan mana natija bo'lmaydi deyshadi. Qizlar, mana natija o'zimda qizlar, kelib oyog'imni ko'rib ketsalar bo'ladi, qanaqa zo'r natija bo'layotganiga qizlar. Asosiysi to'g'ri sxemada qilsalar bo'ldi. Men yaqinda bitta kursda o'qidim, to'g'ri epilator qilish va kim mendan xarid qilgan bo'lsa, Xonzoda sxema qanaqa ishlatiladi deb so'rab, mendan обязательно menga yozsanglar, men sizlarga yana bir marta tashlab beraman qizlar, chunki o'tda kunma-kun men belgilab berganman. Mana bugun qilasiz, boshqa kuni qilasiz deb shunaqa qilib sxemani chiroyli qilib yozib berdim. Qayta qizlar, o'shaning uchun sizlar mendan xarid qilgan bo'lsangiz, menga yozsanglar, sizlarga обязательно tashlab beraman. Atak men natijasidan juda ham xursandman qizlar. IPL zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, kommentariyaga Xonzoda so'zini yozing, отзывlarni shu aktualida o'qing.